Assalomu alaykum hamma-hammalaringizga. Sizlar Hammabop TV kanalidasiz. Bugungi yangiliklarimizda Toshkentda aylanib yurgan Burak O'zchivitni qizlar selfi tushish uchun to'xtatdi. Nargiza Salimova: "To'yim kemada bo'lishni orzu qilardim. Orzuyim ushaldi." Toshkent ko'chalarini aylanib yurgan Burak O'zchivitni qizlar selfi tushish uchun to'xtatishmoqda, deb Sputnik yozadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent ko'chalarida aylanib yurgan turkiyalik aktyor va model Burak O'zchivitning muxlislari o'rab olgani aks etgan video tarqaldi. Unda qizlar aktyordan selfi tushish uchun to'xtatishni so'ragan aks etgan. Turkiyalik mashhur aktyor shu kunlarda Toshkentda mehmonda bo'lmoqda. U Toshkentda intervyu bergan va shaharning diqqatga sazovor joylari bilan tanishgan. Aktrisa Nargiza Salimova turkiyalik Emrah Sayin ismli yigit bilan turmush qurgani haqida xabar bergan edi. Nargiza va Emrahning musulmoncha to'ylari biroz avval bo'lib o'tgan. Ularning zamonaviy nikoh oqshomini Istanbul shahrida villada bo'lib o'tdi. To'y juftlikning yaqinlari va oila a'zolari ishtirok etdi. To'yim kemada bo'lishini orzu qilardim. Orzuyim ushaldi. Bu orzuyimni taqdirimga bitgani uchun Allohimga hamd va sanolar bo'lsin, deb yozadi aktrisa Instagramdagi sahifasida. Biz esa 2 yoshga baxt tilagan holda video yorug'imizni davom ettiramiz. Sizlar bilan Hammabop TV kanali bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'ling va like tugmasini bosib qo'ying. Ko'rishguncha xayr.